4,5, 4,5 ҳазор сомон шудааст. 4,5, 4,5 ha. Dahshat, dahshat. Qandingo'r. 4,5 ha. Bunun narxi 22 ming. 22 ming. Nechi qildi tog'a bular? 8200 uchi. 88. 8288 Jo'rabek. Ko'r jo'ra. Ularga jo'nataman. Men o'zimni ham olasan. Tamom. Gapiring endi. 100 kam 10 mingga bermayman. 100 kam 10 mingga bermayman deysiz? Gap yo'q, ajoyib. 10 ming bo'lsa, tamom, tamom. Salomlaringiz bo'lsa aytib qo'yman o'zlaringiz. Qayerda bolalar? Promoyga tushasiz. Rossiyadagi bolalarga alangalik salom. Mol bozor tashaga ehtiyot bo'ling. 90, hozir yozib chiqadi. Yumburlayapti, so'raymiz, mana shular deyapmiz. YouTube'da. Ponzdaam, shonzdam namешад. Значит, нархи дидаш баланд. Ҳабдалум каросани сира, ҳабдалум. Ocha-bocha mepursin. Nechi pul bo'ldi? Haynakamni ukasi. 17 ming somon mana. Zotli siyir ekan o'zi. Mana bolasi. Buzovmi bu? Ya sigirmi bu? Sigir ekan-ku. Nechi qilyapti? 13 300 so'm. 13 300. Bu so'yilishgami yo zot olishgami? Bizga ahamiyati yo'q. Olarmanga bog'liq. Olarmanga bog'liq. Xolasi zotga qilsin, xolasi. Shuni ho'kizga ko'rsatadi-da. 9 oydan keyin bolasini era bola qoladi. Ana shunday. Bir olarman aytdi, xolasam dedi, men olgandan keyin dedi, bozor mol bozordan chiqarib qo'yib yuboraman tashqariga. Ha. Biri aytadi, so'yaman deydi. Shunday, shunday. Eplab bo'lmaydi. Ya, umuman bozorda tushunib bo'lmaydi, nima bo'lmaydi. Ha, ajoyib. Alloh berdi akam aytyapti, berib ber deyapti. 13,5 ga ma. 13,5 ga berib ber deyapti. Buni yakta bu qachonmidiki? Yakta unsi 13000 so'm karosana. 13000 rossa mehnat kerak. Rossa mehnat kerak. Odamlar hali hech saqq budaski ta'rif qila nametоним. Lekin buxa ham buxa o'yin shu do'stlar, istodasini biling. Garin istodas mana. Xo'sh buqa o'ynaydi, xo'sh tarozi o'ynaydi do'stlar. Mana shu ikkitani 25 000 somon karos. 25 ming somon ikkita mana shu paroda svetlardi. Mana ek buqa. 13800 qildi. 9300 qildi. Narxi yana bola. Mana uni 8300 deysizmi? 9300. Uchta toyimiz chiqqan, gumurlagan. Egasi yo'q. Mana bitta saman qoshqa ekan, saman qoshqa. Buqa savdo shudagi shanba nima Dut tapo angus bromidagi.